ayolni jannatga kirishligiga uchta shart ollohni ibodatini qilsin namozini o'qisin ro'zasini vaqtida tutsin erini rozi qilsin jannatni xohlagan sakkizta eshigidan kirsin deganlar ibodatni zo'r qilsin ro'zani zo'r tutsin er norozi bo'lsa bu ayolga jannat eshigi bekit har qanday holatda kira olmaydi chunki uchinchi shart eri rozi bo'lishlik kerak xotin baraka top umringdan baraka top sani tarbiyalagan otangga rahmat onangga rahmat sanga uylanib man shunaqa farog'atda yashadim rahmat sanga hurmatimni qilding xizmatimni qilding lekin shunda ham ba'zi bir paytlarda qadringa yetmay baqirib qo'ydim so'kib qo'ydim mandan rozi bo'l man sandan roziman xotin xudo rozi bo'lsin degan gapni oladi jannatni sakkizta eshigidan tanlab qarang